Qırğızstan buqası çıxarmay qoyduğun deyən gəlib görərmiz ki, mana Qırğızstan buqaları bilan gəlir. Oqtum şu oq qulaq variantlarından doxulası. Ana canavarlar, maşallah. Hamma hammaga assalomu alaykum. Sanjir Bey Uskan avtomat blog munachilari. Mana bugun haftaning hurmatli yakka ko'lar seshanba kuni 10 dekabr 2024 yil biz Farg'ona viloyati Rishton tumani Zohidon mahallasidamiz. Ya'niki Baxtiyorjon hoja akamizni uylari kelganmiz. Hurmatli yakka ko'lar xolosa Qirg'iziston buqalari kelgan. Soni ko'p. Ichkarida ham naqa kichkina buzovchilar bor, ularni ham ichkarida ko'rsatamiz. Tashqarida kattalarni tashqariga olib chiqdik. Ekraningiz o'ng tomonida podpisasi tugmachasini bosib obuna qo'ysanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolarimiz ichlaridan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Ko'lar akamizni nima deydi? Telefon nomerlarini eshitdi, ekranga yozib qo'yamiz. Aloqaga chiqib o'tasizlar, mana jonim. Yuzingizni xudo xolosa ko'rishlaringiz mumkin. Hoji aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Sanjarbek. Charchamasdan. Savollaringiz yaxshimi? Obunachilarga ham, xalqimizga ham alangali salomlar bo'lsin. Rahmat. Avvalambor, xudo xolosa mana yana katta paltarashkalar olib kelishni boshladik. Aha. Inshaalloh, xudo xolosa uyimizga olib keldik. Endi qishda vaziyatni hamma xalqimiz turib tushunadi degan umiddamiz. O'shaning uchun tiqilinchda turishibdi, bog'loqqa tushgan mana o'zimni xo'jaligimda, o'zimni uyimda, o'shaning uchun sollar ham go'ng turibdi. Iloji yo'q endi, qishda issiq saqlamasak bo'lmaydi jonivorlarni. Nechtaki obshi? Xudo xolosa 25 dona. Sanjarbek. Ichkarida, ha, ichkaridagi holatlarni ham ko'raverasizlar. Bo'ldi. Imkon qadar sovqatmasini tashqariga olib chiqmayapmiz. Juda yaxshi. Hozir qaysi tomondan boshlaymiz mollarni ko'rsatishni? Mollarni hammasini ko'rsataveramiz. Bir vosh. Xudo xolosa narxlar arzon. Xalqimiz mazza qilsin. Bo'ldi. Xudo xolosa. Xudo xolosa. Sekin. Mana yosh tomondan boshlaylik. Aha, kichkinasidan. Yeching. Kichkinasidan sekin boshlab. Ichkarida ham mollar bor. Ularga ham videoni oxirigacha ko'rsanglar, kelar aytamiz narxlarini, boshqasini buni ko'rsatiladi. Videoni oxirigacha. Mana shundan boshlab yetilab ko'rsatib, sekin-sekin. Yebishlar yaxshimi aka? Yebishlar behijolat. Mana o'zimizni xo'jalikda turibdi. Bo'ldi. Kasallik masalasi yo'q aka? Yo'q, kasallik masalasi yo'q. Oyoq boshi, juni ham yo'q. Top toza, xudo xolosa. Bo'ldi. Inshaalloh barakasini bersin hammamizga. Nechi pul hoji aka mana shu? Shu molimizning narxi 11,5 million. Kami bo'ldi, ha? Xudo xolosa kamaytirib beramiz. 11,5 million. 11,5 million. Bu tomonga belavering. Bir vaqt ajratib ko'rsataveringlar. 11,5 million. 11,5 million so'm bunisi. Juda yaxshi. Bunlar nechta bir-biriga uyg'oshib ketadiganlar? Sanjarbek, mana shu mol, mana. 11 dona yo 12 dona bo'lsa, misol uchun, shu don, shu holati hammasini olaman degan odamga aka bunday narsa, qarang. Buni ichida 16ligi ham bor, ha? 14ligi ham bor. Eng maydasi 12lik bo'lishi mumkin, misol. 10,5 milliondan qo'yuq suyug'i bor baraka bo'ldi. Qo'yuq suyug'i, mana shu. Qo'yuq suyug'i. 10,5 momolda ham mana bu ko'ring. Endi hali qo'palqa aytganda xalqimiz mazza qilsin. Arziydigan narxlar. 10,5 milliondan qo'yuq suyug'i bor baraka bo'ldi. Kichkinalardan tashqari. Bulardan tashqari, ha, ichkarida sheriklari bor. Bulardan tashqari, ha, bulardan tashqari maktabdan bu yog'i 10,5 million so'mdan ketdi. 10,5 million. 10,5 milliondan. 10,5 milliondan bor baraka mana. 15,5 emas, 10,5 bor baraka. Olissin, mazza qilsin. Sog'ligiga, yebichiga bir hafta javob, ha? Yebichari sog'ligiga bir hafta javob. Bo'ldi. Xo'la qo'yrasin. Tortoring. Jonavanda. Ha, mana shuni ichinchi. Mana o'tirdigini. Aha. Biro, bahromjon o'rtadan yechkin qo'ng'irdi. Biro menga. Qo'ng'ir deb yesinchi ham oyoq qo'l uzun ekan demoqchilarman. Aha, o'shani yechanki. Jonivorlar, yechinglar. Mollar tavsiya qilaman, akalar, xudo xolosa telefon qilib o'tasizlar. Bemalol bitta joyga olgan odamlar 13,5 million so'mdan bo'ldi-ku, yomon zo'rdan qaytib qo'yishdi. 13 million 500 ming so'mdan. Xohlaganini misol mana shu holat mana ko'rib turibsiz xalqimiz. Aldo yo boshqa yo'q. Misol uchun biz Sanjarbaylar so'raydigan xonasi yo'q, boshqasi yo'q, nuqtadan qattiqroq shoy. Ha. Ha, jonivor. Yaxshi. Qo'ng'ir varianti. O'ynoqlab turibdi. Tashqariga endi ichkaridan chiqishib, mana bu o'ynoqlashadi. Albatta. Xudo xolasa. Bo'l tortaveringki. Tortib qo'ying. O, birinchidan yechingda. Hoji aka. Maşallah. Bu qiygan ham jonivor. Sanjarbek arziydi mol. Behijolat. Mol oyoq qo'li hamma yo'g'i joyida. Tak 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 tak. O'zingni bos. Uni qarang-chi. Tak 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 tak.
Qarang, jonivorni. Aka, kerak bo'lsa shu mollarni haligi qo'polga aytganda 17 ham 18 ham sotib qo'yishyapti. Lekin gapirish kerak yo'q. Avvalo barakasini bersin. Aha. Xalqimiz olib mazza qilsin. Bu qanday? Mashalloh. Yomon ekanlar. Bularni ham mana oldidagi sheriklarni ham ko'rsatib qo'yaring. Bir xil, hammasini yechib bir-bir ko'rsatib beraveramiz. Endi g'ovda bab tortilib turadi molimiz. Bo'ldi. Hozir baxtadagi. Voy chon var. Umuman qaraychi. Mashalloh. Buqa, lekin buqa ekan aka. Ochdi bog'lab qo'ydingmi? Yomon ekan. Aka to'qoldi ichingni. To'qol. Vo, onani qaraychi. Turuvga necha aka buqani? O'zim turuviga. O'zini necha pulga berib olasiz aka? O'zini Sanjarbek o'zini bo'ladigan bo'lsa kelishiladi. Qarang. Hozir mana to'qonni yetishyapti. Aha. Opkeng, opkeng. Nima u? Sekin. Olib kelaver, olib kelaver. Olib kelaver. Bo'sham ketmas endi. Quloqdan chiqib ketibdi. Chiqib ketmaydi, chiqib ketmaydi. Arumjon. Oldiga totur, oldiga. Quloqdan shuni o'tkazib qo'ying. Ular jonivorlar o'ynoqlashadi, arqonda turmaganini bilintiradi-da. Shunaqa, albatta. Hammasi ham bir xil. Xudo xolasi hozir. Tak-tak. O'zingni bosib qo'y. Bunaqa-ki. Mana o'zini nech pulda deysiz? Uni o'zini 16 million kametr beramiz, Sanjarbek. Mana qarang. Endi bir narsa bor. Bo'ldi 230 millionga bor baraka. Ikkalasi? Ha, 230 millionga bor baraka. 16 va 14 bo'lyaptimi shunda? Aha. Ketaveradi, xudo xolasa. Xudo xolasa. 30 millionga bor baraka. Ajoyib mollar endi muhimi ko'z bilan ko'rib olsin. Kelsin ustida ko'rib olsin. Xudo xolasa. Xudo xolasa, hammasi ham bir-biridan nima? Bunday qarangki. Bu qolasi zo'r akalar, tavsiya qilaman. Yebishiga bir hafta garantiyasini beramiz deyapti. Agar shu yerdan bayon oladigan bo'lsangiz, 13,5 million so'mni bitta joyiga vojang dedimi? O'ta chiroyli bo'ldi. Nima deysiz aka? Sanjarbek, bular ham misol uchun kichkina olmas. Men bir-bir yechkizib mana alohida misol kattasini pallayapti deyishi mumkin-da xalqimiz. Endi misol uchun mana yechib hammasini pallasangiz bir-biriga pallanaveradi. Prosta endi deganimki xalqimiz mazza qilsin. Samiglamli vibri bor, tanlovi bor. Ichkarida misol uchun buni soni tugamaydi, xudo xolasa. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Mana katta tak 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 tak. Ash. Mana. Libos. Tak. Mana qarang, bu kattalar oldiga olib kelib beraman mana Sanjarbek. Mana. Bir xil mollarimiz hech qanaqa nimasi, rejissiyasi yo'q. Hammasi ham bir-biridan nima? Mana hozir kattani ko'rsatdingiz bu ham mana. Ajoyib. Tak, yaxshi bo'lding. Mana qarangki. Jonivorlar, ular egasi uyda buqa bo'lsin borib. Quloq variantlaridan keladi. Mushuq, oq quloq variantlaridan ketaveradi. Zang, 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 zang o'tkazib. Biz Sanjarbek bitta narsaki g'omda mana har xil firmalarda ham chiqaryapsiz katta o'zimiz joylarda-yu. Samiglarni issiq saqlayapsiz mollarni. Issiq birinchi o'rinda. Iloji yo'q, ha. Qishda ko'ryapsiz, hozirgi sovuq, animal sovuqlar bo'lyapti. Issiq saqlaymiz. Muhimi issiq joyga borsin egasiniki. Barakasini bersin. Kasal bo'lmasin, boshqa bo'lmasin. Baqib kimdir to'yga, kimdir mashinaga, kimdir hojiga borgani niyat qilib olishsin. Mollar arziydi. Xudo xolasa. Bir joyga olaman degan odamga yana bir qaytaraman, takror. Hammasi bo'yi bir xil, mana. Sanjar bu yondan olsangiz mana, qarang. Mana. Hammasi bo'yi, gavdasi bir xil. Muammo moldi. Taqqoslab bo'lmaydi, farq bor, lekin 13,5 milliondan lo'zimdan qaytmayman, bor baraka aka, telefon qilishaversin. Qaytgacha dastavka. Vodiy bo'ylab dastavka qilib beraman. Bo'ldi. Ichkada mollar ko'rsataylikmi? Albatta, xudo xolasa. Ketdik, pauza qilaman. Hozirgi tashqarida kichkina sheriklar. Ular sheriklar-ya? Hozirgi. Hozir sizlarga bittasi ko'rsataman. Joydan unumli foydalanishdi. Uni qarang. Silos joy.
Silosga bor? Ha, silos ham. Bunda ham bosilsa bo'laveradi hamma narsa. Bu hozirgi Sanjar aka tashqarida bir dona kichini olib chiqib qo'ydik. Yaxshisini olib chiqib qo'yib yo boshqa undan narsa yo'q. Xohlaganini olib chiqib ko'rish bo'laveradi. Keyin har dorimiz. Bitta prosta endi hamma mollar issiq sovuq qilmaylik deyapmizki, bittasini olib chiqib qo'ydik Viberga. Mana ko'rishaveradi. Shular sheriga. Bularni ham shu bir joyga olaman degan odamga 11 milliondan bor bar ekan. Qo'yug'isi yo'q. Qo'yug'isi yo'q 11. Mana shular paltarishga o'qigan o'zi pashta. To'pog'lar qarang. 11 million so'mdan bor bar ekan deyshapti akalar. Mana. Qo'yug'isi yo'q mana. Xudo xolasa mana. Mana qarang. Silyosini yeyishib turibdi mana. Aha. Silyoslarni yeyishyapti. Muammo yo'q, qorinlar joyida. Mollar yeb ichar sog'ligini men o'zim bir sizlarga ko'rib olganman. Aha. Muammosi yo'q, xudo xolasa. Bo'ldi. Albatta. Chek chegarasi yo'q, kelishaveradi. Yetkizib beramiz, xudo xolasa, shvetlarni. Bularda soni nechta aka? Mana maydalari soni. Bularning soni 11 ta ekan. 11 ta? Hmm. 11 tani 11 milliondan. 11 tani 11 milliondan joyida bor bar aka. Vodiy bo'ylab dastavkasi ichida. Vodiy bo'ylab dastavkasi ichida. Dovonimizni ag'iga kelishiladi u. Bo'ldi. Xudo xolasa kelishlar. Kelishilgan holatda dastas tashab yetishadi. Nasib bo'lsa. Hoji aka sizga rahmat. Chachemi. Quloq oqni mushuqlar qarang janavarlar deyichini. Qilasan. Zo'r. Kelinglar ustida ko'rib olinglar, xalqimiz xudo xolasa barakasi bo'ladi. Quruq qaytgan o'xshash bitgacha olib ketganlar minnatdor. Xudo xolasa sizlar ham minnatdor bo'lasizlar. Kelinglar. Hech bo'lmasam rishtondoshni yeb ketasizlar. Har doim gapim. Bo'ldi. Xudo xolasa. Ha, ha. Yeyishdi qarang aka. Ajoyib. Zo'r akalar, bexijolat kelyapsizlar. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.